Mana bolalar ko'rdinglar, bor shunaqa tugashi kerak ekan, shunaqa tugatdik. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bizda kun boshlandi. Mana ertalab soat 6:30 yugurgan chiqib ketyapmiz. Ha, yuguramiz endi birinchi kun. Bilmadim qanaqa bo'ladi. Yo'q, havo tozaligi lekin mana turi. Obichna Toshkentda qiynaladi mana anaqa navoq turgani. Menga bemalo turdim. Yuguramiz, chopamiz, faqat qilamiz. Mana nastroyniyman bu narsaga. Vallar birinchi kun hamma ertalabdan turdi, hozir yugurib ketishadi tepaligiga. Keyin bu yerda bigovoy, keyin yana tepaga chiqib ketishadi. Kep zavtrak. Kechki payt stadionda treningovka, uni ham sizlar ko'rasizlar. Hozir yugurib ketishadi. Toshkentda havo dim, davlinga bor yugurganda siqiladi bo'pti. Nezni masalan, mayin havo bo'pti, havo olasiz, mazza qilasiz. Masalan, kislorod juda ko'p bo'ldi. Kesanglar, beramiz. Nagruzka olib ketasizlar. Uyqu ham chotki. Hech kim sachkaga chiqmadi o'zi. Sachkaga bet? Sachkaga chiqmadi. Yaxshi. Qazaq borim. To'xlab bersam bo'ldi kirib. Charchadim. Alo. Buxoro. Alo. Ertalabdan probeshka bo'ldi, mazza qildik, adrenalin. Qani endi har kunimiz shunaqa bo'lsa. Dadik oxirgi anonsan? Yo'q, men hammasini kontrol qilyapdim. Yo'q. Kim qolib ketmasin. Cho'q. Ana Ariol tepaga uchadi-yu. Qarab turaman hammaga. Bolalar, birinchi ertalabki probeshkam bizni tugadi. Obshiy 3 где-то 5 km yugurdik. 5 km pastga, 5 km tepaga. Endi birinchisi dal sekin-sekin nabirat chiqaveramiz. Mana hozir zavtri, hozir Islom bilan o'ynaymiz. Yutqizgan odam chet turadi. Ha. Ha. Sen nima jim turding? Qo'y, sen o'rgasan. Kelinglar. Yeymiz. Hozir Botir shuncha payt. Bolalar, mana yo'ldamiz, kontrga ketyapmiz. Radik, bu murojaat senga. O'zimga ko'rinmagin, brat. O'zimga ko'rsang o'ldiraman, chosam aylanib qochib yur. Senga maslahatim shu. Bu gap senga Islom, kamera ushlab turgan. O'ylaysanmi bugun o'ynamaysan, bo'tsan. Mana bolalar, hozir biz kontrga keldik. Radik bilan Shahri ikkita sostav qilishdi. Hozir bo'y sport ketdi bu yoqda. Qumor emas, chista qiziqishga. Hozir ko'ramiz kim yutar ekan. Hamma ichi yonib yotibdi. Yo, WhatsApp nima gap? Radikka qarshi o'ynaymiz mana bugun. Bolalar karillashgan, polni slayd bolalarni olib turib bolalarga masak qilib ko'rsamiz hozir. 200% yutamiz, ishoninglar. Bugun o'zimizni ko'rsatib beramiz. Takoy boyvoy sostav yig'dim. Kitob yo'forish kerak polni shu. Ketdi kontr bosamiz. Cho'ta bolalar karillayapti. Radik nima qilish kerak, brat? Kitobini yopish kerak. Hozir men muhimman, Rustam aka bilan protivman. Rustam aka bilan personalni o'ynab so'yishga harakat qilaman. Bo'ldi, mana kompyuterxonaga yetib keldik. Nargisasi Radikga ishonmadi, u bolaga ishonmaydi.
ko'zimga ko'rinadi, o'ladi. Videoni oxirida bilasizlar, mana shu radiklan sostavi yiydi, besh shans. Akaga ishonmasin. Men o'zimga ishonaman, aka. Hozir mana bu botlarni biz o'ldiramiz. Ruslarga taalluqli emas, qolganlar bor. Islom bot, radik bot. Hozir radik kitobini yopamiz. Komandadan kimlar yoqatsangiz? Maha, Salam Aloy, Fara, Abdujabborov, Joni, Eha. Shular. Hamma shu yerda bor. Eha keldi. Kim biladi? Harakka mana. Chunki Fara kodda yozilgan. Qulaguncha bu. Davay, davay. Oy, oy. Davay, davay. Ey, sekin, sekin. Salomlar jangi. Sekin. Kirsalar jangi. Bola uchib tushdi. Bola uchib tushdi. Bola uchga qani. Bola uchib tushdi. Voy! Voy! Ya, bo'ldi. Sirasi tushdi. Mana bolalar, bizda hozir 11 kishi mafiya o'ynaymiz. Ikkita mafiya, bitta doktorli o'yin qaruvchi. Mafiya tanishib olamiz. Nega mafiya emassan? Men har doim oddiy xalqdan chiqaman, mafiya bo'la olmayman. Jahon nega mafiya tushdi? Men 100% mafiya emasman. Oldin ham aytdim, hozir ham aytaman. Nimalar endi bu safar omadim kelishi kerak. Men mafiyaman. Men bu safar mafiya emasman, lekin bitta mafiyani o'zi aniq topdim deb o'ylayapman, Jahon. Hozir mafiya birinchi o'rinda chiqaz yoradi. Bo'ldi, hozir bitta mafiyani chiqaz yoramiz, donini chiqaz yoramiz. Normal, bitta mafiya qoladi. Meni Facebookdan ko'rinib ketdi, men oddiy xalqman. Nimaga mafiya emasman? Chunki omad bilan urushib qoldim, shuning uchun hech tushmasa kerak menga. Ey, Jahon, Jahon mafiya. Omad. Siz xo'stanlik. Bilasanmi nima? Chunki 100% mafiya emasman dedi. Ya bo'ldi. Jahon bo'lmasa siz nash jo'ylaysiz. O'tgan safar ham aytdim, mana 100-200 bo'ldi. O'yinni davom ettiramiz, bular mafiya emas. Joniki bashlasi ko'proq mafiyaga tortdi lekin. Ja bo'lmasa keyingi safar chiqaroramiz jahonni. Joni bilan jahon mafiya emasman, bitta hokimdir, bitta odam aytdi, hamma o'shanga ergashdi. Bo'ldi. Mafiya bo'ldi, bu mafiya. Nimaga? Och bo'ldi mafiyasi. Aniqmi? Aniq. 100%. Ochaveramiz. Suv juda ham sovuq, lekin yosh bolalar, buni qilmanglar, uydagilarni qarovsiz oqib ketib prosta yovib ketishlar. Bular bolalar nerealni yiqildim, ey. O'lib ketdim bular. Endiga yaxshilik qilaman, qo'llarim yirtilib yotdi, xonam. Orqa nima do'st? Belim, belim sinib ketdi-dir, ora. Qirra bor, sirparib, qirra bilan urilib, suvga tushib ketdim dalshi. Men infeksiya tushgan. Infeksiya tushgan bo'ldi. Sanoqlar umring qoldi. Bugun bizga dietetik ovqat, makaron, grechka i tovuq, mana gurdinkasi. Instagramda bor u, bitta bloger. Bugun men rekord qo'yaman. 47 kuksiylar qanaqa edi? Hozir genialni narsa, 47 u nima u? Megalodonmi? Treningga 5.5 mashta yig'ilamiz, faqat oyoq kiyim olsanglar, tayyor bo'lsanglar bo'ldi, boramiz, qaytamiz. 3-4. Mana bolalar hozir abetni ham qo'yib oldik. Hozir hamma dam olib 2 soat uxlab oladi, keyin uje stadionda treningga. Treningga ham sizlarga ko'rsatamiz. Mana bolalar, treningga yetib keldik. Stadion yaxshi, sostayaniyasi mazza treningga qilsa bo'ladi. Bolalar uje tayyorlanyapti, yosh bolalar ham kutib olishdi. Bugun treningga aniq chinlot ishlaymiz, misol uchun bolalar tezligiga. Shuni sekin-sekin borda sekin tezlikni oshirib, funksionalni ko'tarish niyatida ishlayapmiz. Hozir juda og'ir bo'ladi, lekin buni ishlamasak bolalar o'sishi bo'lmaydi. Har doimgidek qizg'in tarzda o'tdi treningovkaning oxiridagi futbol.
jangga boy o'tdi. Shunaqa hozir endi borib, yuvinib, ovqat yeyishimiz kerak. Davay, davay, davay. Assalomu alaykum bolalar, men ertalabdan o'sha qiyinroq mashqlar boshlandi bugun. Xormanglar hammaga ikkinchi kun. Ertalab o'sha sostav. Hech kim o'zgarishi yo'q. Yuramiz. Fizika ishlab endi ikkinchi kunga bo'ladi. Vroj man sezmayman hali. Oyog'iga kuch kelyapti. Tak tak kuch bor. Ertalab na palibom organizmga yoqmaydi endi nicho? Cherezni magu ishlashadi. Shen bo. Da cherezni magu bilmayman nima lekin. Qo'shilaman gapiga deb qolsam. Bilmayman. Sen juda baxtlisan, Tutti. Ko'rmagan joyi yo'q. To'g'rimi? Qiz bilan gaplashasan, shaxriy to'rsin et faqat. Mana qizlar, jinnimiz, aka menga bunaqa gaplarni qilmang. Shunaqa dostsan, bugun jumalik uchun shunaqa dostsan. Ertaga shanba kuni, so'ring, shanba ham shunaqa deyman. Juma o'tgandan kechikmay soat 8 da, ro'vni 8 da bitta qiz bilan ko'rishib ketadi mana. Shanbaylar, unaqa tema hammas. Xolasi peripskani shu yerda ko'rsam, umuman qiz bola yo'q, aka. Davay, direktinga. Davay, davay, mana. Bu mana, mana direktinga. Turam Instagram mana. Qani? Ham qiz yo'q mana, mana. Opsiga ko'p. Ana obshi, obshi deganda o'sha kitob yopildi mana. Mana kiraman obshiga ham. Davay. Mana, hech kim yo'q, ko'ryapsizmi? Mana, voy, obshiga kir, obshiga kir. Сразу chiqib qolarga. Bu hammasi reklama bo'yicha do'm. Mana bolalar, biz hozir 2-chi kechki paytki treningga keldik stadionda isiga. Bu safar bugun ochiq treningga bo'ladi, shuning uchun bemalol libo'y muxlislarimiz kirib, treningni ko'rib, hamma bilan rasmga tushib, hamma narsa bemalol. Yana chilnok yugurishadi bolalar. Chilnok undan keyin futbol o'ynab olsa, qiziq treningga bo'ladi, uni ham ko'rasizlar. Mana bolalar, kechki treningovka ham tugadi. Ertangi planni hozirga gapirib beraman. Xudo xolasa, ertaga ertalabdan har doimgidek probeshkaga chiqamiz. No, unaqa qiyin emas bu safar. Lyokki probeshka, keyin kechki payt xudo xolasa bizda o'yin bo'ladi, tavachisk o'yin chot komandasi bilan. Bu ham chista tayyorgarlikni kuchaytirish uchun. Shuning uchun bu video hali tugamadi, davom etadi. Ko'rishib davom etinglar. Hozir pauza qilib qo'yib, like bosib qo'yinglar. Hammaga assalomu alaykum, xayrli tong. Bizda oxirgi o'tirinchi treningovka. Hozir lyokki yugurib kelamiz. O'tgan kunlarga o'xshab uzoqroq yuguraymiz. Tepalik chiqib, lyokki yugurib, zavtirik qilib, dam olib, va o'yinga tayyorgarlik ko'ramiz. Bugun soat 6 da Qosim Soychi degan komanda bilan o'yin. Nimani qiladi ular? Bu har doimgidek brejingni chiqib olganmiz hozir. Kitobini yo'q foramiz. Ya'ni hali 48 soat bo'lmadi. Mariano 11 da qoldi. Degani 48 soat bo'ldi o'zi rejimda qoldi. Oxirgi 3 yilda birinchi marta kecha 11 da qoldim. O'zi kecha o'zi 10 kunlik treningga qilib qo'ydim. Endi bugun mali bolalarga motivatsiya bo'lsin deb chiqdim. Sizlarga yordam berishim. Ha, sizlarga. Dapqalni tushunib. Sal yengilroq bo'lsa kerak treningga. Men taqo lo'xki chiqdi, tushdi, Ozbek o'y qilamiz, keyin raqtirik, undan keyin kontr deyishga zarur bo'ladi. Tugadi. Xullas, mashina o'tiruvdi bular shama bilan. Men ham gaplashib turdim. Shundoq pastga tushsam chiqsam bu talba to'planib turgan mashinani nima bo'ldi desa, Joni kalti mashinaning ichida qoldirgan, mashina yopilib qolgan. Shu bilan 40 minut mashinani liniyaga bilan ochishga harakat qilganmiz. O'tgan bitta moment bo'ldi. Joni siqilyapti, nima yeminda menda bo'ladi deb. Kani bola kelib keldi-yu, qo'l qo'yish kerak deb. Ruchka hamma qo'l qo'yib yotibdi dedi. Joni kelganda ruchka yozmay qoldi dedi. Joni o'zi ham men kelganda ruchka ham yozmay qoladi deb taqo xafa bo'ldi. Endi bu Joni-da, bu normal xor yo'q qolgan, sabab normal. Bolalar, Umardan yangi hit.
eshitinglar. Opisaniyada sumkasini qoldiramiz. Spotify'da eshitamiz. Короче, bugun bizda o'yin bo'lish kerak, kechki payt, shu yerda местный команда bilan. Har doimgidek mana o'yinimiz bo'lgan payt qanaqadir muammo, mana biz hech kimga gapirmaganmiz, o'yinimiz bor deb internetni chat qo'ymadik. Odam to'lib ketgan, bu yerda yana problema. Stadionga har kuni mashinada kiryotdik. Hozir kirgizmayapti. Eshik darvoza yopiq. Militsiyaga berib yuborgan bir narsalar bo'lib ketgan. Короче, soat ham kech bo'lib ketyapti. Biz o'yin o'ynab, sirasi Toshkentga ketishimiz kerak уже bugun. Lekin o'yin hali ham boshlanmayapti. Bilmadim. Biz vashi yopiq o'yin holat. Chisto o'zimiz tayyorgarligimiz uchun qiluvdik-da bu o'yinni. Hozir kelsak, militsiya, GAI, hech nima mumkin emas. Ichkariga olib kirayotgan mashina ham уже olib kirilmayapti. O'ynaymiz. Mamedda уже xohish yo'qdi o'ynashga to'g'risi. Bugun Mamedda o'ynashga xohish yo'q. O'yin qilmaganimiz yaxshi bugun. Chunki bunaqa vaziyatda уже Mamedga kelgan. O'yin qilmaydigan bo'ldik bugun. Agar gapiradigan bo'lsak, masalan, kecha bizda ochiq treningovka bo'ldi, ko'plab muxlislarimiz o'zimiz chaqirdik, ular kelishdi. Hamma bilan rasmga tushdik. Hamma narsa ochiqchasiga spokoyno o'tdi. Treningovka ham bo'ldi. Ular bilan bemalol gaplashib, rasmga ham tushib oldik, muammo bo'lmadi. Lekin bugun mana o'yin bo'lsa, sirasi biz har kuni kirayotgan joyimizga kirish ham mumkin emas. Tinchgina hozir bo'ldi, o'yinni atmen qilamizda, Toshkentga hoziroq ketamiz. Sport tugadi. Mana bolalar ko'rdinglar, sport shunaqa tugashi kerak ekan, shuna tugatdik. Bu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi deb bemalol ayta olaman, chunki hozir bo'ldi, biz boshqa qiladigan ishimiz yo'q bu yerda. Kimdan olib Toshkentga ketamiz, dalcha tayyorgarlik yo'lda Xudo xolisi davom ettiramiz. Agar sizlarga bu video yoqqan bo'lsa, 25 mingta like yig'amiz, keyingi videoda ko'rishguncha.